Asal qizlarim, sakranglar qani. Ura, mayda forma qilamiz. Dingillamanglar, dingillamanglar. E, Shoh Sulton tushsinlar qani, toyim. Dada, men maktabga bormayman-ku. Sizni kiyim olishga emas, voy seni faqat qizing bormi? Oling yo'qmi? Deb прикол qilgan dushmanlarimdan alamni olishga olib keldim. Soyag'a kalla tashlan qani toy bor. E, Shoh Sulton, chap tomonga qarab bitta ko'zingizni qisib qo'ying-da ota. Nimaga? Ana chak sotib o'tirgan xola birinchi muhabbatim bo'ladi-da. To'rtta qiz ko'rganimni eshitib, ziq bo'lman, qizingizga o'zim ulimni uylantiraman dedi. Ko'zingni yaxshilab qisib qo'ydi, qiziga seni uylantirib qo'yaman. Ha, yeganing shu bo'lsin. O, mana Shoh Sultonga yangi to'pla olamiz. Yo'q, menga-chi. Ha, sen opang eskisini kiyasan. Menga-chi. Ha, sen ham opang eskisini kiyasan. Uy, menga-chi. O, siz ayangizni eskisini kiyasiz, qizim. Ey, dada, sandisa bering. San desang nima u? Sandes Eronda ishlab chiqarilgan natural sokli ichimliklar. Apelsinli va mangolisi вообще dahshat. Nos sigir, siyir yo'q deganimi bu? Yo'q, bu qora sabzili shakarsiz Sandes. Ya'ni diyetadagilar ham bemalol ichsa bo'ladi. Boshi dahshat ekan. Mahallamizdagi magazinda bunaqasi yo'q-ku, dada. O, haqiqatda zo'r ekan. Bo'ldi, distributorlarga nomer qo'yib qo'yamiz, оптом soqqani qiladi, qizim. Ha, bularga gaz esa menga gazsizdan bering. Nimaga sizga gazsiz? Ha, bugun bozorda dunyo pulini ishlatib yubordimda. Uyga borsam xotin shundoq ham gazimni beradi. Ey, dada, men maktabga ham bormayman, kiyim ham olmayman. E, ana esi yo'q qiz, maktabga bormasang, o'qimasang, seni kim boqadi? Erim boqadi. Voy sharmanda. Ey, men ham o'qimayman. Ana tentak, seni kim boqadi? Xotin. Assalomu alaykum. O'rtoq bo'lib berish agentligidan keldik. Kelinglar. Marhamat. Kimga o'rtoq bo'lib berish kerak? Manga. Demak, umuman o'rtoqlaringiz yo'q. Umuman yo'q. Sizga qanaqa o'rtoq bo'lib berish kerak? Variantlar bormi? Birinchi variantimiz nomiga o'rtoq. Qanaqa u? Ora-orada ko'rishib turamiz va juma kunlari juma muborak degan SMS yuborib turamiz. Yana variantlar bormi? Problema o'rtoq bor. Qanaqa u? Faqat problemada bo'lamiz. Va u problemalarga sizni ham aralashtirib turamiz. E, yana qanaqa variantlar bor? Keyingi variantimiz подхалим o'rtoq. Ko'rsak bo'ladimi? Ko'rsat. Iye, do'stim. O'tirsangchi, sen o'tirishlarga loyiqsan. Yuzlaringni qara, fayzliligini qara. Rahmat. Massajlar qilib qo'yaman, do'stim. Mana shunaqa bo'ladi. Bularni hammasi faqat pulingiz borligida bo'ladi. Pulingiz yo'q bo'lsa, bu o'rtoqlar ham yo'q bo'ladi. Yo'q. Manga yaqin do'st kerak. Yaqin do'st varianti bormi? Bor, faqat qimmat. Pulidan muammo yo'q. Hey. Do'stim. Voy yaqinim. O, kalta, uyingga qizni olib kelsa bo'ladimi? Voy. Kechirasiz. Shartnomani bekor qilsak bo'ladimi? O'zi shartnomaga qo'l qo'yganingga endi 2 soat bo'ldi, o'rtoq. Jinnimisan? Qanaqa qilib alohida yashaymiz? Dadamga nima deyman? Dadam bir o'zini tashlab ketamizmi? Hayotda rozi bo'lmaydi. Men ham aytmayman, dada biz alohida yashamoqchimiz deb. Dadam o'zidan so'raymiz, hech qachon rozi bo'lmaydi. Dada, короче, biz alohida yashamoqchimiz. Nima deysiz? Mayli, ketaver. E. Kim bor? Uyda kimdir bormi? Hozir Kim bor? E, baqirmang, e. Kim o? E, gazdan keldik, qarzlaring bor ekan. Ha, hozir dadam chaqiraman. E, men bir o'zim yashayapman, o'zim to'layman. Qancha ekan? 1,5 million. Yo'q, dadajon. Seni gapingga kirib arzimagan pulga issiqda ishlab yuribmiz. A yuruvdik aniqda dadam pensiyasini yeb. Sal erkak bo'ling. Mustaqil hayot kechirgandan keyin qiyin bo'ladi-da. Mustaqil hayot emas bu. Dadamsiz hayot bo'lyapti bu. Ishlamayman men. Pul yo'q vaqti har oy щётка ham almashtirish kerak. Buni hojati yo'q. Bizda axir Biomed щётка lari bor. Biomed щётка lari sifatli va o'z holatini yaxshi saqlab qoladi. Eng asosiysi hamyonbop. Endi har oy tish щётка almashtirishni hojati yo'q. Biomed to'g'ri tanlov. Zo'r ekan, u qayerdan olding buni? Dadingiz olib bergandilar. Dadam bizga doim yaxshisini tavsiya qilganlar. Dadajonim sog'indim. Axiri qaytdik dada, dada. Voy o'zim. Nevarangiz xuddi o'zingizga o'xshaydi. Uydan ketganga bir hafta bo'ldi. Bolani qayerdan topding? Bu haqida o'ylab ko'rmadingmi? Qayerdan bilaman? Bola meniki edi, so'rab turishuvdi. Bilet.